Men Elvis Ali Murodjon, 1-4-maktabini 11-sinfda o'qiyman. 10-yanvar kuni bo'lib o'tgan, 2022-yil 10-yanvar kuni bo'lib o'tgan Respublika onlayn olimpiya darsida matematika fanidan faxriy birinchi o'rinni egalladim va menga mukofotga noutbuk va faxriy yorliq berildi. Bu faxriy yorliq va mukofotimizni maktabimiz o'qituvchilari nom tarafidan olib qo'yildi, sababini so'raganimda bu mukofot seniki emas, chunki sen nomingdan biz ishlaganmiz, biz mehnat qilganmiz deb olib qo'yildi. O'qituvchiga berilgan sovg'ani esa metodizmga mehnat qilgan deb, metodist ishlatadi deb unga berib qo'yishdi.